Burada görelik parangda ana görmeyen bu işin. Evet, zahde ki. O mu idiş doğruluk zor, yönün doğruluk yiyen zor. Zahde ki bu keçki boğazı gidi, ben de 12 litre geçe süt vergen, ikisini yağı vergen zahde ki. Hazır hem 15 litre süt, ikisini yağı vergen zahde ki. Belli orada, aşı hani sağ kursan basın. Hani bazar günü tutulgen zahde ki. Bazar günü tutulgen zahde ki. Hani işin dışarıları kayıtlı hafları keçsin ki orası zahde ki. Peki rengi yiyen, yelini yiyen, mallı, hamı yolu keyen. Bolası yani. Demek ki bunlarda bolası konancı bu yani. Novos'tan göre üstün rağ buladı. Bolası çünkü yoksa yani dağlası zor çıkardı. Yürütüşleri zor. Yelin dağlıyı görünüşler göstermezse hemen yolu becer. Numar 97'lik idi. 97'lik zahdaki. 97'lik. 627. 627. 44, 41 zahdaki. 44, 41. 91'lik. 91'lik. 128. 128. 75, 75 zahdaki. 75, 75. Telefon kolorası Larsan kolu bey. Doğru yap zahdaki bu süt köp. 15 litre üstü var, 13 litre bereli. Rahmet etsin. Süt köpüden de geldi. Kaç duvar yap karayın zahdaki? Alakaya çıkarsınlar. Bu naporunu yap karayın, naporunu yap. Peki zor yapayım var. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulla shopping do'mi sotiladigan tig'dor, sutdor, 3ta sigirimiz, 1ta bo'g'ozimiz bor. Shved paroda deganlarga 2ta shved paroda sigirlarimiz, bolalar yangisidan, do'xlasi sutlari ko'pidan deganlar ko'rsatsa chiroqlardan keyin 1ta qora sigirimiz bor. Ularni ahnosini aniq qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. Bu videoda ham oxirigacha kuzatib bo'linglar. Video yoqsa like bosib, obuna bo'lib qo'ng'iroqchani boshlashni so'raymiz. Bugun hafta kuniga Payshanba sanamiz 25 aprel 2024 yil. Manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani, Quvan deyarli sentrida. Bu bo'g'ozimiz ham sotiladi. Qiziqqanlarga uni ham xolasa ma'lumotlarini qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. 3ta sigirni ma'lumotlarini so'rab, yurishtirishlarini ko'rsatib, sovg'a ham beramiz. Xo'sh, kechki bo'g'ozlikda kelgan mollar ekan, hammasi kechki bo'g'ozlikda kelib, 5 oy, 6 oy, 7 oy qilib turgan mollar. Tolish ishonchli sinoqda deganlarga boshlar deyapsanmi, xonim? Assalomu alaykum, zohdaga keldingizmi aka? Yaxshimisiz? Rahmat aka. Zohdaga obunachilarga salom, qalaysizlar? Suyumsizlar aka. Do'xlar chiroqlar ekan, tig'dorlar. Zo'r aka, zohdaga obunachilaringiz olib mazza qiladi aka. Ertaga menga aka studiyaga keldingiz aka. Hozir vaqtidan menchiz olgan payt bo'lsak-lar. Aka, mana soatni ko'rib qo'yasiz aka. Soat hali 7 bo'lgan yo'q. Mana aka. Soat 7 bo'lgan yo'q. Qani? Mana soat 7 bo'lgan yo'q. Do'xlasi mana 6:46 ko'rib turibsizlar. Xo'sh, bir kun oldin olingan, lekin yana bir kun keyin qo'yilar, shuning hisobini olinyapti. Xo'sh, yuz tushlarini ko'ramiz, ma'lumotlarni ko'rsatib o'tamiz. Tishlarini rasmga olib olganman, men o'zim tishlarini ham ko'rsatamiz. Boshida do'xlasi yuz tushlar ko'rsatib. Do'xtaga mana ertamangi bir mahalli. Bir mahalli ustiga keldiz mana, ertamangi mana. Hali bir mahalli usti mana, buniki ham Bunikiyam. Do'xlasi mana. Endi buni jichcha endi xavflari bor zohdagi. Bu yangiroq. Yangiroq bu bozor kuni tug'di zohdagi, abetdan keyin aka. Bozor kuni abetdan keyin tug'di, jichcha nimasi bor aka, xavflari bor mo'l aka. Lekin yuvoshligi anaqasi zo'r aka. Zo'r. Do'xlasi bozor kuni tuqqandan desalaring, bozor yangi tuqqan. Boshlar deyapsam, yurishtirishlarini tashqariga chiqib ko'rsatamiz-da birinchi. Yoki bundan boshlaymiz zohdagi. Shunda yoki birinchi ma'lumotni shu yerda berib olaylik. Bo'ldi, bo'ldi zohdagi. Shu yerda berib olaylik. O'zam keyin yurishtirishni keyin ko'raramiz. Shundan boshlaylik, bismillahirrohmanirrohim. Deb bolasi novosi xunajimmi? Bolasi zohdagi xunajim aka. Xunajim bolasi. Binasiga o'xshab ko'paysin. Ko'paysin-a. Bolasi xunajim, lekin molni uzunligi bo'yi kattaligi eng kattasi shu bo'lsa kerak ichida. Ha, kattaroq bunisi. Bu kattaroq. Uzunligi, gazi uzunligi ham uzun zohdagi buni. Men bo'yi ham bor. Ha, bo'yi ham bor zohdagi mana. Bu necha kunlik bo'ldi bolasi buni? Buni bolasi zohdagi 15-inchi kuni tuqqan zohdagi. 15. 15-inchi. 25 deb hisoblasak 10 kunlik ekan. 10 kunlik zohdagi. 10 kunlik. Ammo og'izidan ajrab zohdagi. Sut yog'i nima bo'ldi? Aniq bo'ldi zohdagi. Aniq bo'ldi. Ha, bizda hozir berayotgan suti zohdagi tagida qo'yib yuborilgan 12 ta sut og'yapti zohdagi. Bolasi xolagan emib yurib. Xolagan emib yurib. Endi masalan buni haligi jichchaligi chillasi kungacha aniq qilib tursa, aka uy chiqqandan keyin sog'ilaveradi. Bemalol. Bemalol. Lekin yuvoshlikka qilig'i unaqa nimasi yo'q zohdagi. Umuman 1 gram ham. Mana bag'idan ham zohdagi, hali yosh bola, erkak kishi, ayol kishi tanlamaydi zohdagi. Bemalol sog'lom. Bag'id o'n chapdi men umuman anaqasi yo'q. Nuqsoni yo'q zohdagi. Bular hammasi uchalasi ham, to'rlasi ham mollar kechki bo'g'ozga kelgan. Kechki bo'g'ozga kelgan zohdagi, xullas bu 4 oylik bo'g'ozligida kelgan zohdagi. 4 oylik. 4 oyligida kelgan. Bizni 4 oy o'tib, uzukka tekshirishga 4 oy o'tib, 5-oyga o'tgan. O'shunda 5-6 litr suti bor edi. Bizni qo'limizga kelib bu
6-7 litrgacha chiqdi suti. Ko'paydi. Sut ko'paydi, ammo yog'i zo'rdi. Ammo tuqungacha sut beraverdi zo'xda. Ammo qarayman molni ham et voshi. Qonga sut bergan bo'lsa, eti yo'qol zo'r ekan lekin. Et voshini qarayman molni. Mana et voshi kallalarini oling mana shu yosh sifatligi. Qarodasi Qirg'izistonda shvetadan. Shunaqa qora, lekin tamg'asi yo'q. Tamg'asi Qirg'iz shvetdan zo'xda. Qirg'iziston shvetdan sifati hamma yo'q zo'r. Bolani ham qarayman mana. Bola ham zo'r bergan zo'xdagi mana. Ya'ni tijorlar bolasi ham. Bolani ham qarayman mana, bola. Bolasi ham shu Qirg'izistonda yo'qchi. Bola ham zo'r zo'xdagi. Rossiyaga ham tortib ketadi bolasi. Bolasi xunajin 10 kunlik bo'lgan, 3-chi bolasi. 3-chi bolasi zo'xdagi. 3-chi bolasi tishini olib olganmiz, ko'rsatib qo'yamiz. Xolasa nechta unakda suv bo'lsa 15 taga chiqarmikan? Zo'xdagi endi men realni aytayotgan 12 litrga beraveray. Menda hozir 13 ta 14 ta sut beryapti, 12 litrga beraveray. 2 litr kam aytib. İşte ha. Hali masalan, ochib bersa xursand bo'lasiz. Ochib bersa xursand bo'ladi. Nimaga siz obunachilaringiz olgandan keyin hali boquvga sovib olsa undan ham zo'r berishi mumkin. Hozir menda berayotgan 14 ta sut beraman. 12 taga beray zo'xdagi. 14 ta beraman. Hali 12 litrga sut bersa hali haligi odam anaqa hali olgandan keyin baraka topdi shu boladan deydi hali suti yog'i anaqa bo'ldi. Yana boshida aytib qo'yaylik, esdan chiqib qolmasin. Agarda sigir olaman deganlar xudo xolasa, misol uchun buni bir oyma bir yildan ko'rayotgan bo'lsa, deyarli bo'g'oz bo'lib doim sigir bo'ladi-da, to'g'rimi? Bo'ladi, bo'ladi. Zo'xdagi bo'ladi. Mana kechki bo'g'ozida keladi. Doim mollar misol uchun bo'lmaganda bir haftada bitta mol tug'adimi? Tug'adi zo'xdagi. Tug'adi. Boshqa ustida mana u kechki bo'g'ozlar kelsa, keyin turki betda ham bor ekan, keyin nar tomonda uchastkada ham bor ekan. Aloqaga chiqarasizlar, doim bo'ladi. Xo'sh, bu sigirimizni tishini ko'rdingizlar, shu shvetniki tishi mana 8 kuray bo'lgan ekan, katta-katta ekan. 3-chi bolasida? 3-chi bolasi. 3-chi bolasi, yuragi 8 ta bolasi, xunajin, enasi ham chiroqli, ammo molda uzunligi, eti oshi, bo'yini aytsak, bo'yi 1.30 atrofida chiqadigan mol. 1.30 chiqib qoladi. 1.30 ga zo'xdagi mana, 1.30 ga orqalarini ham oling zo'xdagi mana. Tekizlik, karobkalar hamma yo'q joyda zo'xdagi. Buni nuqsoni yo'q, lekin mana ettamagi sog'oniga keldingiz, mana dimlanib netilgan yo'q zo'xdagi. Ettamagi bir mahalga sut. Hozir hololarlik sog'iladi, ko'rasiz nima, taqirga tushgan zo'xdagi. Ammo dumini likilatib qo'ysa ham mol maniki zo'xdagi. Ammo yuvoshligi o'ta yuvosh. O'ta yuvosh, yaxshi yuvosh. O'g'lim bog'chaga yetib qoldi, o'zi sog'ib berardi hozir. Dada qachon nima qilasiz deyapti hozir o'g'lim. Puli nechi pul? Pulini ayting, yaqinroq qil. Puli zo'xdagi yaqin qilib zo'xdagi 18.5 deymiz zo'xdagi. Kam bor. Kami bor zo'xdagi. 18.5 kam bor. Dastlab 18.5, 18 desa bo'ladimi? Yo'q zo'xdagi o'zi yaxshi aytdi. 500 ni nima qilamiz? 18 deb ko'raylik. Laxta qilmaylik. O'zi ko'p tortishi. O'zi zo'xdagi mana masalan, siz hali bozorlarga borib olib yuribsiz, endi birinchi marta chiqarish videoyim, endi haligi nima qilishimiz, hali dunyo qo'yib nima qilmay, sotish maqsadi lekin bu narsalarni, to'g'ri. Tayi ko'p buni zo'xdagi. Buni tayi ko'p, to'g'ri gap. Ya'ni videoga masalan, xudo xolasi pullar ketib qolsa, ya'ni videoga yana 3 ta sigirim bor. Tayyordi? Tayyor. A, bittasini bolasi novvoz, bittasiniki xunajin. Narigisiniki xunajin, ikkita xunajin, bitta novvozli. Bunda ham xuddi shunaqa. Ular shularga o'xshagan tekkizi. Ular shularga o'xshagan tekkiz ular. Demak, qiziqqanlarga yana bor. Aloqaga chiqib qolasizlar. 18.5 deyapman, masalan 18 deyaveraylik. 500 tushib bering. Keling endi. Birini pochingga. Bo'ldi zo'xdagi. 18 kam bor. Dastlabkasi vodiy bo'ylab bor. Kelishsa O'zbekiston bo'ylab chiqarib yuborish iloji bor. Zo'xdagi mana masalan, hali sizga aytdim, uchov bitta joyga kelsa, musofirdan telefon qilsa yana tushib beraman zo'xdagi. Agar ikkovi bitta joyga ketsa zo'xdagi mana ma'nom bilan mana mana shu ikkovi ketsa zo'xdagi ikkitadan tanlab olsa mana mana shu shvet bilan bolasini ovozli bilan ma'nom bilan zo'xdagi mana shu bilan ikkovi ketsa ular sutlariga mana zo'xdagi hozir aytaman ikkovini 23 litr sutga beraveramiz zo'xdagi ikkovini 23 litr sutga beraveraman. Haligi nimaga menda hozir undan balandroq sut beray, hali pastroq aytaveray, hali odam olib borgandan rahmat aytsin bizdan olib borib turib. To'g'ri. Otangga rahmat desa, hali xonadonda o'tirib otangga rahmat, mol baqqan odam duo qilib qo'ysa. Yo'q, to'g'ri gapirib. Deyarli dehqonchilik mollar, to'g'risi dehqonchilik o'sha 5-6 oy baqilgan, aslida foyda qilish olingan, lekin ancha sinalib bo'lingan mollar. Ona zo'xdagi buni to'g'risi yog'i, suti hamma yog'i zo'r. Haligi nima desam, bitta nuqson. Mana ham haligi bozorga chiqqanda chertib olaman. Molni ko'ryapsiz mana, sifati hamma yog'i joyida. Lekin masalan, zo'xdagi mashina molni bozorlarga chiqib olib yuribsiz. Haligi mashina mollarni masalan, bo'g'ozini ham berib qo'ygan, lekin maqsad buni sotish. Nimaga buni masalan tayi ko'p, tezroq sotib, o'rniga yana nima qilish, to'g'ri gap. Bo'ladi. Xudo xolasi arzon qilib beriladi, 18 million so'm. 12 litr sutga yondi bolasi xunajin tishni ko'rdinglar, rostdan ham yosh mol. Rasa tobida ochilgan paytda. Zo'xdagi mana mana yuvoshligini qarang mana zo'xdagi. Hali nima qilish mana. Un qarang mana. Yuvoshligini qarang mana. Zo'r ekan, faqirga sog'ib beramiz. Faqirga sog'ib beramiz zo'xdagi. Faqirga sog'ib beramiz. Obunachilarga sog'ib ko'rsatib beramiz zo'xdagi. Mali usib, mana qarang mana zo'xdagi. Hali naqasi yo'q buni mana. Mun qarang. Hali
ayol kişiler var da, erkek kişi, ayol kişilerle mi yönelik? Onun çap, anakası yok zoktaki. Neyim arası oğlu oranın? Hani, zoktaki mi? Kırsa var mı yeri? Zoktaki bunun demesi yok bana. Umumun haliki, yengeli kelinlerle soğaman diyen onun çap, tellemiyor. Soğudur olur, stülce koyuyor, soğuyordun ama. Bilmezsen, bu tamamen yoturur olası yani, molge farkı yok. Yok, umumun birgine mi anakası yok, nüksü oluyor. Mersin, oturur olur, merak soğadı. Kimdir onun tamamında? 10 kilo, kimdir çap tamamında 10 kilo? Halen tamamında 10 kilo, yani tamamında... Mol diyem, hani et başı, karupkeleri, hemen o sıfatı coydu. Mol de, yine böyle çırarlar rastlanan, tek kez, şivet ki çatışkimde, olası var şivet desin, yani bulur adıgın. Kırsızlığından ki, yani bu sefer, tam kaçıyor, lakin sıfatları zor. Alakaya çıkıyorsunuz, arzdan kol beni davet, şuna indi şivet. Olası yok şivet, olamın da geldiği, bolası ne olas? Bolası ne olas, zor değil, bana bolası. Bunu bu ağzını uzunluğu yeniden gül kaldırıyor. Bu ne bolası, neç günlük oldu? Bunu bolası zor değil, bunu ki hırlas 16. günlük tutkan, zor değil bu. 16. günlük tutkan, zor değil ki. 9 günlük olar iken de. 9 günlük olar. Bunu bolası ne olas, zor değil. Ne olas? İkinci bolası, zor değil mi? İkinci bolası. Şimdi sıraca göz böreği, sen çıkmamasın. İkinci bolası, bolası ne olas? Hoş, 9 günlük hesaplı orasıyla. Hoş, bu diş bana, maş diş, maşındaki boladı. 8. leken, hans yine kişinin görünüyordu, o tırlarını bekitip yaptı doğrusu. Ulan 8 küre bol edip bakayım. Bol da desegen bol oran mı? Bol da desegen bol oran. Zoktaki bunu demeye siz... 8 küre, kette kette. O bor segen, hali ki çiş bas bilsem kaytarın bakılını oran. Lekin çişleri kette kette. Çişleri kette kette. Bunu demeye siz. Et başı balan. Et başı balan zoktaki. Yelini ok tutuyorlarım kette kette ama yelini doğru yiyem çırarlık mı? Yiyin zoktaki hali, mesela bunu hemen hani kasasıya kadar bunu dimlese var. Umumi ana koyup getirdim. Bu ne mi bana? Hali yana ahinçem. Bu ne? Zapaskası hali ahinçe. Bunu zoktaki hali bana. Yette ben sağını ekeliyorsun. Mollarda hali kıyna geldiğimiz yok bana. Molun sıfatı zor. Ama boku uz yakışı, yemiş zor. O çünkü süt yönelişi değil mi onlar zoktaki bunlar? Ne kadar ise kim olsa hem erziydi zoktaki? İlişiyem, çıralık mollardı. Hani zoktaki mi hani? Görünüşler hem zor. Hoş. Ne işte süper yaptı bu? Zoktaki bu, bununkiden köprü bununki. Köprü verir mi? Bununki köprü. Zoktaki bunu 15 litre sütke veriyorlar zoktaki. 15 litre sütke veriyorlar. Yani 15 litre zoktaki mi hani ağzı? Ayta oraya mı? 13'te gebeğimiz oldu. 2 litre kemerdi. Lekin 15 litre bir yer. Hali bu ışıklara kayıtlı bu sokkanızı görürsünüz. Işıklara kayıtlı hali ciddiyen dakika sütü kirgende görürsünüz. 9 günde 15 litre çıktı. Çıktı zaktaki çıktı. 9 günde 15 litre çıkan bazı da olası yakışı baksa demeyi benim valla 15'te bir olarak. 15'te bir olarak zaktaki. Bu çünkü boğazlı gide 7-8 litre geçti sütü bir gün zaktaki bu. Bu yanlış keşke boğazlı dedi. Keşke boğazlı dedi ki bir yarım çını yağı var zaktaki. 2 onu ya. Kaymaları zor zaktaki. Böze yedin ozi bulvalı olarak. Olası ne olası? Olası ne olası? Olası götürsüle olası. Olası ne olası bana? Hayır kolu. Kora ne olası? Tümana kopkara buladı gene. Hani enesin kellerle alayım zaktaki bana. Şu an o işini görsatıp ver yaptı. Zaktaki ozi bana. Hani o sekin görsatıp ver yaptı. Dizde lavı. Ha. Çırolak mal. Şivet olamam da geldi ki bana taze şivet. Kırsızlığından ki yiyen bu sekere buyur. Zaktaki bu yan aç ne kadar? Yuvaşlı ki bana. Yuvaşlı yuvaş ha? Bu çoğuvasını kanın zaktaki. Kelin de yakını bana. Ben kanayım. Kelinler. Yege soğumayla ki. Bu oldu. Pakriye soğumayla. Çoğuvasını kanın. Bu yan zaktaki hali ki erkek kişi, ayol kişi hali ki onun çap demeydi. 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 Bırakıl. Mu bana kası yok zaktaki. Buraya giremem bana. Çırolak mal eken bu yan. Lekin tıkta oldu ki. Zaktaki bana. Ağırdanan, bakırdanan sağdır orası. Zaktaki bu bana kası yok bana. Bu yan aç ne kadar? Odan tellemeyin zaktaki. Değil mi lan? On çap demeyin. Sadır uğradı bu yan. Bunun sınıf pülü ne iş bu? Zaktaki bunun pülünü 20 milyon değil mi? Bolası ne olası bu ne? Anan yaşa bak. Böyle bu ne? Evet zaktaki. Bu derece bolası ne olası? Bolası bu hınacın ne onu bolası zaktaki? Gelir sen de böyle. Ya zaktaki. Bu derece bolar en zaktaki. Bolursun böyle. Eş hayran kalsın. Zaktaki. Bu derece köp çüşü var hemen. Şimdi bana mı bitlerini ben diyeceğiz. Şimdi. Şimdi zaptaki kelime bir şey yaptın. Ya zaktaki. Doğru rahmet. Bunu ne? Doğrusu zaktaki mehnatını kıldım. Bunu. Doğru ya. Mehnatını kılıp. Tuğdurup, beni aldığı çürüp, sütü yağını körüp, ben akıldım zaktaki. Bu ne iş bulu çüveremiz, özüden işte lici. Elini o yüzden etici beni, az yok. 19 eli. Bu lan mı? Nereye 18 yer, 18'i doktadı, bunu 19 yer. Bu lan mı? Oldu zaktaki. 19. Oldu zaktaki. Eğer cüplav olamansa, sana köprü açı çüveremiz. Zaktaki bana, mesela cüplav olamansa, 2-10 verim. 2-10 bir cahaya getirmemansa, çüveremiz zaktaki. Arzan rabul etti, doğru. Müzafırdan telefon kısayan, çüveremiz zaktaki. Doğruysa müzafırdakiler telefon kısalanan, yüllerce gibi, 5-2-7 yedi. Oğlum, karim malı, karim malı, çıralın gani. Çıralın gani. Ama 2-10 var, apa singildi, o ziyan, bitti kesti, bitti cahaya. Bitti cahaya durup dedi. Ama yuvaşlığı zaktaki, bir giremem ayıbı yok ama. Umuma. Dümünü likilet bu işe mal mağlık zaktaki umu bana kası yok. Etken için başında numarada en ayta koşu var hemen. Ortada eteli numara esnaş bu başı yok koşu var hemen. Numarım 97'li zaktaki. 97'li. 627. 627.
44? 44? 41. 41 ga aloqa chiqasizlar. Boshida ham endi aytamiz, o'rtada o'sha ko'p-ko'p qilib oxirida ham aytamiz. 97 lik 600 627 627 44 41. Ya Telegram WhatsApplar bor. Telegram WhatsApplar bor. Gap bilan bo'lib, esdan chiqdi. Yana bitta nomer ham aytaveramiz, oxirdagi. Aytaveraman. 91 lik, oxirdagi. 91 lik. 128 128 75 75. 75 75 ga. Bugunda ham Telegram WhatsApp bor. Telegram WhatsApplar bor, oxirdagi. Ikkovda. Ikkalasi ham javob beriladi telefon qilsa. Ikkovda ham javob beriladi, oxirdagi. Buni haligi bo'lsa ikkinchisi. Ali arzon aytib qo'yibdi-yu, u bo'lib emas, oxirdagi. Maqsad buni sotib bina qilish, oxirdagi. Ali mana. 7 tamangi sog'ini keldiz mana. O'shani masay mana. Aloqa chiqarsizlar arzon qilib beriladi. Bunisini 19 million so'm bolasini ovoz, ikkinchi bolasi kuragi shu 6 kurak bo'lib 8-sini to'la deb qo'ygan. To'lganda sen bo'lar, lekin to'lgan zoqdagi to'lgan. Eti baland, sifati zo'r. Eti ham zo'r zoqdagi. Sotkalarni ham oling mana, sasuvlarni oling zoqdagi. To'rov joyida. Buniki ham shunaqa zoqdagi, to'rov joyida. Bu mana sasuvlar qani mana. Cho'loq. Yuvoshlik qani kelib turib anaqasi. Qizil ustuvoshda ham qarang mollar indamayotgan. Bir xil mollar bor, qizil ustuvoshdan qochadi anaqa. Yoqtirmaydi qizil ustuvosh. Qizil ustuvoshni yoqtirmaydi. Ularga farqi yo'q-ku. Aloqa chiqarsizlar mana ikkala sigirimizni ham shved olaman deganlarga nagiz bolasi boshlaydi. Zoqdagi. Mo'st toza shved. 3 yashar o'g'lim bor, ketib qoldi bog'chaga. Bo'lmasam ko'rardingiz. Hali o'tirib olib sog'ib berganda ko'rardingiz. Bemalading. Porlatib bardim mana. Dada qachon chiqarasiz dedi, hozir endi ketib qolishdi bog'chaga ikkovi ham. Bo'ladi. Arzon qilib davolasa qilib beriladi. Sutlari ham ko'p, bonlari ham yangi, etlari ham. Zoqdagi 15 litr suti bor, 13 litr sutga beraveramiz zoqdagi. To'g'ri, 2 litr kamat, 1.5chini yog'i bor, ikkinchi bolasi novvoz zoqdagi. Ammo ayb nuqsoni yo'q zoqdagi. Bemalol davolasa, qayerga borsa ham yoqadigan, sifatli, haqiqatda ko'chat deganlarga ham yoqadigan. Zoqdagi mana qarang. Ussa, tepsa, o'zini o'zi emsa, kasallik kusalli bo'lsa, mol maniki. Rasxotingizni to'lab olib kelaman zoqdagi. Lekin sut yog'i qo'lida zoqdagi. Nimaga siz oxiriga bog'ladi bu hayvonni tilida. Bersa beraveradi zoqdagi. To'g'ri. Bersa beraveradi. Qopda bersa qopda beradi. Ay choy qoshiqda bersa choy qoshiqda beradi zoqdagi. To'g'risida buni. Qopda bersa qopda beradi bu narsaga. Masalan, olib borib qo'yib tikib qo'ysa bu bermaydi zoqdagi. 13 litr sut berayotgan bo'lsa. Zo'r boqsa, mana shunaqa etda tursa, endi qochadi keyin. To'g'ri, hamma shunaqa to'g'ri. Endi qochadi zoqdagi. Yem yeb tursa, shu kunlarda yem yeb tursa, yilda mana bola beradigan mol bo'ladi. Alloh zoqdagi bular bor-ku, bular. 35 kundan keyin ikkovini xola novoz xola uruqqa qo'yib qo'yaveradi. Tez qochadi zoqdagi bular. Yoshda bular hali ko'chat, yosh. To'g'ri. Narigisi ochilgan mahal, mo'yam endi mana uchinchisida ko'rasiz molni yana. Yana ham ochiladi. Aloqa chiqyapsizlar, navbat endi 3-chi sigirimizga. Buni qop-qorasidan deganlarga tim qora qora shahzoda deb qo'yiladi. Bunaqa mollarni rostdan ham qop-qora. Jana qora shahzoda desa arzidigan. Qora shahzoda, ammo 2-chi bola zoqda aka. Eng zo'r molim shu. To'g'ri gap zoqda aka. Endi hammasi ham o'zini yo'nalishdi. Endi sut yog'i hamma yo'g'i joyida zoqdagi. Ikkinchi bolasi zoqdagi. Buni bozor kuni tuqqan edingiz? Buni bozor kuni tuqqan zoqdagi. Bozor kuni tuqqan yonidagi bolasi, ikkinchi bolasi, bolasi xunajin. Bolasi xunajin zoqdagi. Bolasi xunajin zoqdagi. Biz to'g'ri gap buni o'g'izini sog'dim 13-14 litrgacha sog'dim zoqdagi. Ana shu tuqqan kuni. Tuqqan kuni sog'dim. Zoqdagi hozir mana tagida yurib 5-6 litr sog'yapti. Zali buni bunday ko'ring-da, kinnilari ham, ishlarini qaytgan, molda ham de zoqdagi mana ko'ring. 5-6 litr hozir shu shilar qaytguncha sog'ib turibdi. Hozir masalan zoqdagi bu realni baylangan, siz kelganingizda bu o'zingizni baylab oldiga qo'yib qo'ydi. Nimaga siz hali u unaqa ketib yuborsalik olib kelmaydi. Hozir baylandi, bayladim zoqdagi. Tayda qo'yib yuborliq endi yuribdi. Kecha kech payt ham sog'ildi, kelishingizdan oldin ham sog'ilgan. Nimaga siz bu isitma chiqib ketdi bu molga. Ha, to'g'ri. Haligi masalan kinniklari ishib yotdi. Hali buni xavflarini ketkizish kerak zoqdagi. Zoqdagi yuvoshligi o'ta yuvosh. Yuvosh. O'ta yuvosh zoqdagi. Yuvoshligi yuvosh, qop-qorasidan nigalay qop-qorasidan tishini ko'rib beringlar buni ham. Mana shu tishish shu sigirdikki ko'rib tursizlar, 8-inchilari ozgina kichkinaroq ko'rinyapti. O'zlaringiz ko'rganda ham shunaqa ko'rinadi. Shu bori olingan tishlar olib borilgan ko'rinyapti. 6 kurak bo'lib 8-inchisi yolgan desa bo'laveradi. Yetkizgani yo'q lekin 8-inchilari. Yetkizgani yo'q zoqda aka, lekin mol zo'r mol. Xudo xolasa kim bo'lsa ham rahmat aytadigan mol zoqda aka. Yelindonligi ham, molni kuchliligi ham kuchli, idishi ham chiroyli. Bu ham xudo xolasa nechta beradi deb taxmin qilsak bo'ladi yoki aniqroq qilib. Zoqda aka, to'g'risi haligi mana bunaqa ko'ryapman. Mana shu yelinga hozir ko'pchilik aytib 20 litr sut aytyapti, to'g'ri zoqda. Mana bunaqa 20 litr demayman zoqda aka. 15 litrda zoqda aka. 15 ta beradi. 15 ta beradi xudo xolasa. Beradi. Beradi 15 ta. Men 20 litr demay, 15 litr aytdi. Bu haligi shuni aytdingiz 12 ta bergan deb. 12 ta bergan shuni aytdim zoqda aka. 12 ta. Buni sherigi o'z chekida turibdi.
zohda ki, u burchada turibdi sherik. Yaqinlashtirib qo'yingdas, chekkada turibdi bu sherik. Necha oylik bu hozir? U zohda ki, 8 oylik bo'ldi zohda ki u. Kattaroq ekan u. Kattaroq zohda ki. Bundan chicha bo'yi kattaroq. Kattaroq. Ammo oq yelin u zohda ki, so'skalari oq yelin. Bu qora yelin, u oq yelin zohda ki. 2 oylik bo'g'ozida kelgan degan. Bu 2 oylik bo'g'ozida kelgan zohda. Aslida 12 ta sut sog'ilardi. 12 ta sut sog'ilgan zohda. Demak, bu birinchi bolasida 12 ta sut bergan. Hozir bu ikkinchisida, hozir dadil sutga kirgan, sutga kirsa, xudo xolasa bu 12 dan oshib berish aniqroq, yaxshi baqsa. Zohda aka, buni to'g'risi haligi masalan realni holati bu sut beradigan bola mana yelin solatdi. Idishlarni ham qarang, kindigiga o'zi kindigidan ichgan bola sutdor deydi-yu o'zi. Sutdor bo'ladi. Kindigidan ichgan bola. Bolni eti ham to'g'risi yaltiraligi, ko'sta emas mashalloh. Qayerga borsa ham yoqadigan chiroyli. Mo tonni ko'rsalar, ton topilmaydigan tondan ekan to'g'risi. Ammo zohdaga buni masalan buni ot tashqari yopsa ko'rasiz. Hali to'pli kremga o'xshab qop qoradi o'zi ham. Qarang, bitta joyida oq yo'q-da. Shoqoq shaxli ekan. Kindigi ham bor ekan. Ha, anaqa kindigi, kindiklik ammo sutdorda qarang zohda ekan ammo. Bolasi bozor kun tug'ilgan bo'lsa bugun deb hisoblasanglar, 4 kun deb hisoblaverasizlar. O'g'iz ajragan-a? Yo'q, o'g'izdan ajragan yo'q zohdaga. O'g'iz beryapti zohdaga. Endi bugun ajrab qo'yadi. Ha, bugun ajragan zohdaga buni A qora mol o'zi yog'li bo'ladiki, suti ham dori deydi, issiqlik deydi hali. Qora tovuqlarni ana qiladi. Zohdaga buni to'g'riga ikkinchini yoqqa beraman. Qaymog'i ko'pmi? Qaymog'i ko'p zohdaga. Mol eti ham chiroyli. Mol eti ham zo'r, keyin maqa tashqari yetalaganimizda ko'rasiz zohdaga mollar. Mol ko'rinishlari chiroyli, ko'rinishlari zo'r. Xo'sh, yonida bo'lasi ikkinchisi kuragini ko'rdinglar, 6 kurak bo'lib, 8-inchisi yorgan. Sutini xudo xolasa 15 taga chiqadi deb, misol uchun bemalol aytsa bo'ladi. Zohdaga bu to'g'risi, men hozir siz kelishingizdan oldin ham sog'dimda u orqasigacha varata bo'lib ishib ketadi bu. To'g'risi, buni sog'ish kerak-da. Buni sog'ib tursangiz, bu sutga kiraveradi yana. To'g'ri. Bu sutga kiraveradi. Puli necha pul? Puli endi zohdaga yaqinroq qilib ayting. Yaqinroq qilib ayting zohdaga. Mijozga. Ammo novos bo'lganda balandroq aytardim, to'g'ri. Endi xunajinda endi xudoni bergani. To'g'ri. A, zohdaga buni yopishtirib aytaman 19 million kami bor zohdaga. Buni ham 18 deylik. Ha, zohdaga. Bolasini ovozda 19 deylik bo'pti, yarashaveradi. Ikkalasini 18 dan deylik. Keling, tanlashdi. Bilmadim-ya zohdaga, bu yaxshi aytdim hozir zohdaga ekanman. Keling. Endi buni hozir zohdaga qarang mana. Masalan, menga dehqonchilikda bu zohdaga to'g'ri. Buni mehnatini qilib tug'dirib, mana ko'ryapsiz. Dehqonchilik desa arzovrad nimaki 4 oy, 5 oy baqilgan, to'g'ri foydalanish uchun olingan, lekin masalan sinali bo'lingan. Sinali bo'lgan zohdaga masalan. Bo'pti, ikkalamiz o'rtamiz desak bo'ladimi? 18 yarim. 500 siz bo'ladimi? Ko'p ko'p so'ramayapman rostdan. Nimaki dehqonsiz, haqiqatda dehqonchilar savdogar ekansiz, lekin dehqonchilik mollar xohlasa orzaroq bering. Endi zohda aka, mana sizga aytaman, buni masalan olganingizdan keyin birinchilam o't berib, cho'tiga 5 oy, 4 oy qarasiz, dehqonchilik bo'ladi zohda aka. Masalan, buni bozordan olib kelib qo'ysangiz, u tirichilik bo'ladi. Bu lekin mehnatini qilib ana qilyapti zohda aka. To'g'ri. Buni to'g'riga. Lekin zohda aka mol bor-u, o'zi 15 tani tevasida suti bor. Men 15 taga beray zohda aka. O'zi balatroq beradi bu, keyingisi ochiladimi? 12 litr sut bergan mol o'zi, mana qarang, idishni qarang. To'g'ri. Idishini qarang. Birinchi bolasi 12 ta sut bergan bo'lsa, masalan, zohdagi hali siz ham chiqarib yuribsiz videolar, bu uylarga boryapsiz. Mana shunaqa yelinlikdi, hozir men masalan videolaringizni ko'rib boryapman-da. Mana shunaqa yelinlikdi, 22 ta suti bor deyapti-da. Endi biz masalan insof sarab aka 15 taga bering, rahmatasi. Bu masalan 17 ta 18 ta bersa, otangga rahmat, ashbu oladan olib, zo'r berdi ash suti deb aytsin. Men xursand bo'lay. To'g'ri. Nimaga siz zohdaga masalan xonadonda o'tirib sut ichib anaqa duo qilib qo'ysa, men xursandman. Ashbu bolani haqiga duo qil, mana shu moli zo'r ekan desa, men xursandman. Xohlasa shunaqa duo qilsin, keyin olaman deganlarga tavsiya qilsalaring ham xohlasa doim bo'ladi ekan. 18 shuncha gapdan keyin 18 deb o'ramiz endi. Ye, zohdagi o'zi yaxshi aytdi. Lekin masalan zohdagi masalan vodiy bo'yapti bu dastlabkasi zohdagi. Masalan 3 ov bitta joyga ketsa ham zo'rda, nimaga siz 3 ov bitta joyga ketib baxtli bo'ladi. Nimaga siz hali borib sut ishlaydiganda bular. Mollar uchalasi ham haqiqatda tekizligi ham, ranglari ham, bollarini ham ko'rsatishlar hamma yo'g'i kelgan chiroyli 18 ham deyamiz. 500 tushyapti, 18 demoqchimiz dedi, endi bo'lmadi. Zohdaga to'g'risi buni bolasini ovoz olganda boshqa narsa aytaman. Bolasi xunajin endi, ko'paysin endi. Endi masalan bolasi ham enasiga o'xshab mol bo'ladi zohdaga. Xohlasa shunaqa bo'lsin. Bu bolasi ham enasiga, ammo bu bolasini, ammo yelini oq yelin. Qora yelin emas zohdaga. Mana ko'ringda, mana. Mana. Oq yelin. Oqi bor-a? Oqi bor bolasini ham. Bo'pti, 500 tushib bering shunda. Hammasidan 5-600 mingdan tushib beryapsiz. Zohdaga to'g'risi kelin 500 mingga endi nima demaylik.
Bo'ldi zohda. 500 mingga. Bo'ldi zohda. Endi masalan birinchi chiqarishim zohda aka, masalan obunachilaringizga mana. Biz yaqin qilib aytilyapti. Yo'q, zohda aka, masalan narxlar qanday aytyapman? Zohda aka o'zingiz ayting mana. Yo'q, hozir arzon aytib qo'ydingiz deb aytsam, men uchun noto'g'ri-da. Nima uchun tomoshabinlar yana ham tushirgisi keladi-da, to'g'risida? O'ra, to'g'ri, zohda aka. Oluvchiga qancha odam bo'lsa shuncha yaxshi. Zohda aka, mana masalan buni hozir qarang-da mana. Buni ikkovini olib borsam, yo uchov bitta joyga kelsa ham maza qiladi. Mollar sifatlida, mana hozi mana aytdik, tashqariga olib chiqib yetalaganimizni ko'rasiz mollarni. Nima haqiqatda sifatligi zo'r, bahosi to'g'risi 5 desa bo'laveradigan sifatga ega mollar ekan. Uchalasini ham to'g'risi kelgan. Bunisini toni, lekin eng kuchligi shuni toni toza ekan. Toni toza bolasi xonadi, xolos shu. Shu aybi shu xolos, lekin ko'z tegmasin. Ko'z tegmasin lekin. Narigininki bolasi zo'r kachoyib, bolasi xunadi. Buniki novos endi, buniki. Buni ham toni toza. Hammasi bir-biridan haligi chiroyliq tanlashga o'ylanadigan darajada bir-biridan sifatli. 97-lik, ya? 97-lik zohda aka. 97-lik. 627. 627. 44-41 zohda aka. 44-41. 44-41 zohda aka. Ikkinchi nomerni aytib beraylik. 91-lik zohda aka. 91-lik. 128. 128. 75-75 zohda aka. 75-75. Bolalarni ham zohda aka mana ko'ringda, mana yana WhatsApp'dan yozsalaringiz ham javob beriladi. Doim bo'ladi, arzon qilib beriladi. Kelaman deganlarga lakasa tashlanglar. Lakasa tashlab beriladi zohda. Kelaman deb shu yerda sog'ib olaman desa, xolasa 3 mahal sog'sin, xolasa 1 mahal sog'ib ko'rsin. Yuvoshligi nimasi yo'q zohda. Bemalol deganlarga xolasa bemalol sharoitlar bor, aloqaga chiqib kelaverasiz. Sharoitlar bor zohda aka. Sizni ko'rib gaplashaman desizlar, lekin telefonda katta yoki kichik ko'rinadi deganlarga, men bilishimcha telefonda ham shu ko'rinsa kerak, lekin mollar haqiqatan o'rta bo'y mollaru, lekin sifatlari zo'r. Sifati zo'r zohda aka. Endi yuzlashlanib ko'ramiz-a. Yurtdoshlarni ko'rsatib o'tamiz. Qani o'san boshladik. Buni ko'chaga chiqib yurtdoshlarni ko'rib olaylik. Ichkaricha tolli qildi. Mana zohda aka, mana ko'ring mana. Ayaq qo'li mana. Mana shu yerda ko'ring mana. Realni mana. Mana dadalar. Mana. Ayaq qo'li hamma yo'g'i joyda zohda aka. Umuman nimasi yo'q mana. Yurtdoshlari zo'r. Ko'rinishi. Bolani qarang, bola ham yugurib yoraman deyapti. Qarang mana. Dadalar shipobdi. Aloqa chiqasizlar. Xolasa yoqadigan darajada sifatlik. Birinchi sigirimiz yog'ni yurtdoshini ko'rib bo'ldik, endi navbat ikkinchi sigir. Zohda aka, qarang mana. Uzun totsiz mana. Hamma yo'g'i joyida. Ayaq qo'li hech qanday nuqsoni yo'q zohda aka. Xolasa joyini olaveradi. Aloqaga chiqib qo'yasizlar. Men sizlar uchun dehqonchilik mollar ekan, mana uzoqdagi savdogarlarga ham iloji bor, kelishib turib joyini olishdan. Uzoqdagi savdogarlar bo'lmasa foyda qilaman, hamma ham foyda qilaman deydi. Endi ko'proq olganga savdogarmi, dehqonmi arzon qilib xolasa qilib beriladi. Kelib yoki telefonlashib savdolashasizlar. Ikkinchi sigirimizni mana shved bolasidan ovozidan deganlar yetdim, shularni ham ko'rsatib beraylik jonivorni. Shuni ko'rsatib beradigan zohda aka o'zi, mana ko'rsatyapti mana. Bo'ldi, buniki ham yetib bo'ladi. Hammasini yetilari bilan sigirlar. Yetib bo'ladi zohda aka. Bolasi novoz. Bolasi novoz. Yelindorligini ham ko'rsatsa, yelindorligi ham jonivorda chiroyli. Sifatlari zo'r. Mana zohda aka, mana manada ko'ringda, mana zohda aka, mana raqib yetalaydi-da. Shved olaman, bolasi novozidan bo'lsin, yoshi ham yaxshi bo'lsin deganlarga, mana yedishdori ham, yelindorligi ham zo'r. Voy, yeyishdi qarang zohda aka. Ko'kyotdi ham. O'riyapti. Mollar yetib baland. To'xlasa baqaman degan odamni qulishib qolsa, yamashtirishdi, baqib turilsa, rostdan ham tez qochib qoladi. Yilda misol uchun yaxshi baqsa ham beraveradigan bola sifatlari zo'r, yelindorligi, lekin buniki ancha aniq ko'rinadi. Oma zohdagi yuvoshligi o'ta ham yuvosh. Haligi ko'chaga chiqsa ham yugurib netib anaqasi yo'q, qarang mana. Oma yelindorligi. Mana yelindorligi hamma yo'g'i joyida zohdagi. Aloqa chiqasizlar, dadil ko'rinishiga gap yo'q. Telefon qilaverasizlar, sifati ham ko'rinishlari ham ajoyib. Chachalardan chiqib qolgan. Chachal chiqib, sakrayman deyapti. Aloqachi sizlar arzon qilib beriladi. Zohdaga lekin molni birgina ham nuqsoni yo'q. Nuqsoni yo'q-a? Umuman anaqasi yo'q. Ushadi, tepadi, anaqasi yo'q zohdaga. Ayol kishi, erkak kishi umuman tanlamaydi zohdaga. Molni qani yurishlarini. Mana, bolasini qo'yib yuborib yetalaydi. Ha. Mana zohdaga chiroyliq. Arzon qilib beriladi. Telefon qilaverasizlar. Shved olaman, bolasi novoz. Shved olaman, bolasi novoz. 1.5chini 13 litr sut olaman degan ham 15tadan 13taga beramiz zohdaga. Lekin 15ta beryapti. 2 litr kamaytirib 13taga beraylik zohdaga. Umuman anaqasi yo'q. Aloqa chiqmasdan xolasa arzon qilib beriladi telefon qilsa. Yosh bolalarga ham umuman anaqa qilib qo'ysa aytaverasiz zohdaga, qarang yurish, yuruvini qarang buni. O'zi ham chiroyliqda. Tekiz mol ekan mol. Yoqadigan xudo xolasi, qayerga borsa ham arziydigan. Bolani ovoz zohda aka. Bolasini ovoz. Bolasini ovoz. Menimcha yurtdoshlarni ko'rib bo'ldik. Arzon qilib beriladi. Savolishlarni ham ko'ramiz endi. Savol beramiz.
Yürüyüşler joyda. Yürüyüşturuşu ne kadar nuqsoni yo'q zo'xtaga. Jun sigirimiz qop-qorasin deganlar mana yorug'da ko'raylik, qorong'ida aniq ko'rmagan bo'lishi mumkin. Zo'xtaga. Umid ishtonligi zo'r, yelindonligi ham zo'r. Jonavordi. O boki zo'r ekan, haqiqiy boki bor ekan jonavor. Ammo 20 tallikni bokida zo'xtaga. Ammo shunaqa. 20 ta. Endi bizga 15 ta do'raylik. Ha, ajoyib. 20 ta demak. Qo'shib ko'paytirib yuborsiz. Endi oluvchi odamni qo'liga bor 18 ta bersa xursand bo'lsin. Osha sog'oman, yaxshi raqaman degan odam qo'lishib qo'ysa xolos. Zo'xtaga bu kechki bo'g'ozligida menda 12 litrgacha sut bergan, ikkinchini yog'i bergan zo'xtaga. Hozir ham 15 litr sut ikkinchini yoqqa beramiz zo'xtaga. Beraveradi. Osha sog' xursand bo'lsin. Ana bozor kuni tug'ilgan zo'xtaga mana. Bozor kuni tug'ilgan bo'lsa bugun dolasi. Ishlari qaytib xavflari ketsin ko'rasiz zo'xtaga bu. Lekin rangi ham, yilini ham, molni ham yo'q kelgan. Bolasi ham, nimagaki bularni bolasi xunanjim bo'lgani, novosdan ko'ra ustunroq bo'ladi. Bolasi shunga o'xshagan odamlar zot chiqadi. Yurishlari zo'r, yelindorligi, ko'rinishlari ko'z tegmasa, hamma yo'g'i bejirim. Ko'z tegmasa chiroqli narsa arzon qilib beriladi. Bolasi xunajin. Bolasi xunajin zo'xdagi enasiga o'xshab qop-qora. Qop-qora. Bitta joyida oqi yo'q hamma zo'xdagi. Molda shaqi ham yarashgan o'ziga kichinagina, katta shaqmas ekan. Zo'xdagi ikkinchi bolasi. Ko'rkam bola ekan. Ikkinchi bolasi ko'rkam bola. Molda hamta ko'ringda mana. Yetib oshi ham baland. Aloqa chiqasizlar, oldi orqasi yo'g'onligi, ko'rinishlari zo'r, yurishlari ham zo'r, ishlari qaytib rosmona suvga kirgandan keyin xudolasa xursand bo'lib, uni 6-chilari ham to'g'risi pasi tekizib bo'pti. Bu zo'xdagi asha orta 6-chi yelinlari borki, hammasidan suv chiqadi zo'xdagi. Sutda ajoyib yelin ajoyib ekan. Ammo barakali molda zo'xdagi ammo. To'tta tutadi. Barakali bo'l. Ammo hamma yelinidan chiqadi ammo. Hamma yelinidan chiqadi. Bu haligi qo'y manaqa emas, hamma yelinlar orqa yelinlarda sog'ib beraman ko'rasiz. O'zi chiqadiganlar tekiz ekanda u qarang. Tekizda u deydi. To'rilasini qatorida. Yeyishini oling zo'xdagi yeyishini. U qarang. Hammasi to'g'risi tekiz, oralari ochiq, oltitasini ham tutalarini oralari ochiq. Ajoyib ekan. Zo'xdagi yeyishni qarang mana ko'kot to'g'ri. Agar ko'kka tushsa borib, oho. Ko'payadi. Ko'payadi zo'xdagi. Ko'kda o'zi biladi. O'rishdi qarang mana ko'kni. Yurishlari zo'r, ko'rinishlari zo'r, arzon qilib beriladi. Telefon qilaverasizlar. Ay janoba, bu ham sekin charchadan chiqyapti buni. Bu ham pasar deyman deyapti zo'xdagi oma bu ham. Yeti baland mo'ldi. Yeti baland zo'xdagi oma. Iligi to'lgan. O to'nini ham qarang, qoraligini. Bitta joyida nuqsoni yo'qda, oqiga naqasi yo'q. Aloqa chiqarasizlar, arzon qilib beringlar. Yurishlari ko'rib bo'ldingiz, savob beramiz. Nomer 97-likida. 97-lik zo'xdagi. 97-lik. 627. 627. 44 41 zo'xdagi. 44 41. 91-li 128 128 75 75 zo'xdagi 75 75 telefon qilaverasizlar arzon qilib beringiz savob beramiz savob beramiz zo'xdagi ko'ramiz savob beramiz sigillarni xolasi uchlasini ham savob beramiz savob beramiz zo'xdagi mana sorishlarni ko'ramiz idirib sorishlarni ko'ramiz idirib bo'lguncha men bo'g'ozni ko'rsatib qo'yib tursam bo'g'oz buni xo'sh gumoni bor egizachisiga gumoni bor Egizasi gumoni bor nimaga? Egizasi tug'ishiga gumoni bor, chunki ikki tomonidan bolasi katta tegyapti, doktor ham ko'rib shunaqa debdi, o'zlari ham ko'rganda shunaqa gumoni bor. Nechanchisidan tug'adi bu? Zo'xdagi agar osh qoringa bo'lsa, egizak bo'lsa, 4-chisi bo'ladi. Agar bir dona tug'sa, 3-chisi bo'ladi zo'xdagi, tishlari 8 dona. Demak, tug'ishi o'zi 3-chisi. 3-chisi. Tug'ishi 3-chisi. Ay, egizak bo'lsa 4-chisi bo'ladi zo'xdagi. Doxolasa kurak 8 kurak. Ammo sutlari o'ta ko'p zo'xdagi bo'ladi. Ichlarini hamma yog'ini olib ko'rsatdingiz zo'xdagi uni. Ammo molni buni ham tekizligi bulardan qolishmaydi. Agarda ikkita to'p bo'lsa undan ham zo'r. Ulardan ham kuchliroq chiqadi. Idishlari chandirligi zo'r. Ko'rinishi yaxshi. Kuragi 8 ta idish solishni boshlabdi. Quymichali tushmabdi shekilli tushdimi ekan? Yo'q, tushgan yo'q. Xullas 22 kun 25 kunda tug'adi zo'xdagi. 25 kunda tug'ib tug'ib qoladigan. Doxolasa sutolligi buniki ham aylardan qolishmaydi shekilli. Sutdorligi shunaqa zo'xdagi uni ham sutku. 10 ta bilan 15 ta atrofida sut beradi-da. Zo'xdagi uni suti ko'proq oma. Undan ham ko'proqmi? Uni ko'proq oma. Uni 17 ta 18 ta sutga beramiz zo'xdagi. Bilaman. Ham egizak tug'ib bo'lsa yana ham zo'r. Ya'ni bitta tug'sa mabodo undan ham baribir ikkalasida ham xohlasa sut ko'pligi yaxshi. Aloqa chiqarasizlar, bo'g'ozda pul necha puli? Puli zo'xdagi 21 deymiz zo'xdagi. 20. 20 deylik. Endi egizakchiligini bilmaymiz endi aniqmas. Telefon qilsa kelishib ana qilaveramiz zo'xdagi. Mana zo'xdagi. Boshladik. Sog'ishni boshladik. Shularini ham ko'ring zo'xdagi bu teshik. Faqir nechtalik faqir? Faqir qolsa. Faqir 7 talikda.
Пакр. Чизигидан етди. Чизигидан. Энди пакрдан бу қондан қаранда кейин. Кейин, кейин. Кейин алай пакрдан. 48 тали ёки 7 тали. 7 та дорали зоқта ака. 7 та дорали муғариз зоқта ака тушин муғариз. Мана. Мана пуллар яхши кеди. Муғариз зоқта ака. Оқансыз ака. Яғни тушди зоқта ака. Ома юмша, елинини битта олиб қўйинглар зоқта ака, йиғиштириб боради орқасидан. Ол ko'rsatib qo'y. Qog'oz yele. Ichidan sut beradigan ekan. Ichidan sut beradigan zoqdagi. Ko'rasini ko'rib qo'yamizmi? Mana zoqdagi ana. Ular tushlarini shovvolari zo'r. Teshiklari bir xil. Yaxshi ekan. Ko'rasizmi, chiqishlari, ko'rinishlari uzoqdan ko'rinishini ko'rsatadi, uzoqdan ko'rinishi. Mana zoqdagi hali bitta ko'rsatib o'tib ketdik-ku mana shu. Mana zoqdagi farqi yo'q-a. Haligi telefon qilib, haligi ba'dan hozir soqqandan aqlodi-yu, demasin mana zoqdagi mana. Mana. Farqi yo'q ekan, nima bo'ldi? Mana zoqdagi mana ko'rsatdim mana, keldi yaqinda mana. Mana zoqdagi. O'ngmi, chapmi? O'ngmi, chapmi farqi yo'q zoqdagi mana. Qiziq yo'q. Endi abi o'ng tomon, ana chap tomon. Hamma yo'qdan zoqdagi, uni umuman nimasi yo'q zoqdagi buni. Sog'diraveradi, hali nuqsoni yo'q. Aloqa shifoxonasiga dog'lasman, sog'lishlari, yuvoshligi aylanib yurgilib bemalol sog'ilaverar ekan. Hozirgina endi sizlarni hammasini sog' beramiz. Sog' beramiz, hammasini sog' beramiz. O'rtada uzib turiladi, sog' bo'lay deilganda yana shu paqir to'lganda yoki ko'rsatamiz. Mana zoqdagi yuzini olavering mana, bitta alinaqa kiyilmasin mana, qarang. Tepib, usib anaqasi yo'q mana, tushlarini qarang mana. Napollari lekin zo'r ekan. Qarang mana, napollari zo'r zoqdagi. Napollari zo'r ekan. Aloqa chiqarasizlar. Endi bu uzib turmasdan bo'lmaydi-da, ko'payib ketib qoladi. Buncha sutga sotuncha vaqtimiz ko'payib ketib qoladi. Ishlaring ko'p, sizlar sog' beramiz bularni ham. Aloqa chiqarasizlar. 97lik 040 97lik zoqdagi 046 mi? Yo'q, zoqdagi 627. 627. 44 41 zoqdagi. 44 41. Ha, 91lik. 91lik. 128. 128. 75 75 zoqdagi. Ikkovidan Telegram, WhatsApplar bor zoqdagi. Aloqa chiqmasdan arzon qilib beriladi. Chog'liq sizga deganlarga videoni podlistga qilib qo'ysalar yoki nomlarni aytib olsalar, yaqtaganlarga, aka-uka qandashlarga yordam bo'ladi. Shunaqa chog'lig'idan olaman deganlar bo'lsa hamma joyda dolisi doim bo'ladi. Endi bunaqa chiroqlamonlar kamroq bo'ladi, shuning uchun tavsiya qilaman. Zoqdagi sifati, yurishi hamma yo'g'i joyida, lekin narxlarini ham zo'r aytmoqchiligiz zoqdagi. Xolos, arzon, ha, yana ham arzon qilib beriladi. Zoqdagi telefon qilsa yana ham arzon qilib beraman. Arzon beriladi, telefon qilaverasizlar. Endi ozgina uzib turamiz biz. Ancha savob qo'ydik-ku. Xolos, mana birinchi sigirimiz bo'ldik desek, bo'laveradi. Sog' bo'ldi. Zoqdagi mana bolasiga ham qoldi mana. Bolasi ham qoldi. Mana qarang mana, hozir aytdim, yig'ishtirib qoladi uni mana. Mana o'zi bo'shadi o'zi mana. Oz-moz ishig'i bor. Ishiqlari bor hali, xavflari bor. Hozir nechta tane atrofda sut berdi? Zoqdagi 5 ta bilan 6 ta atrofda berdim. 6 ta atrofda berdi zoqdagi. Endi bir mahallada bu, endi bir mahallasi. Ishiqlari ham mana qarang, zoqdagi hali qaytgan yo'q mana. Mana zoqdagi vaqtida sog'ilyapti ekan. Vaqtida sog'ilyapti mana, keldi, ertamagi sog'indim. Qarang mana, hali xavflari bor zoqdagi, mana bezlari bor. Hali bezlarini qaysa ko'rasiz zoqdagi buni. Aloqa chiqarsizlar, sog'ilishlarini, yuvoshligi zo'r ekan. Mana zoqdagi mana sutini ham ko'ringda mana. Sarig'ligini mana qarang. Yaxshi ekan qo'yligi, zo'r ekan. Qo'yligi zo'r zoqdagi. Aloqa chiqarsizlar, birinchi sigirimiz sog' bo'ldi, ko'pigi, sarig'ligi chiroyli ekan sutda. Navbat endi ikkinchi sigirga. Ikkinchi sigirda ham xolasa sutini hammasini sog' beramiz. Tomosha qilib turasizlar, arzon qilib beriladi. Zoqdagi bolasini ovozli. Bolasini ovoz. Ikkinchi bolasi 15 litr suti borlik mana zoqdagi, hali aytgan 15 talik. Bolasi novozcha. Ikkinchi bolasi. Ammo 1.5 chini yog'i bor zoqdagi. Aymog'i endi shvetlik uchun ko'p, lekin molda o'zi ham eti baland. Keyin qonindor, yaxshi mol ekan janobim. Bolam zo'r, tishlari ham hamma yo'g'i zo'r zoqdagi. Yuvoshligi ham bir xil ashni. O'ng chap umuman anaqa qilmaydi. Bu ham anaqa sodiraveradi zoqdagi. Shvet olaman deganlarga yoqadigan darajada sifatlik, ko'rkam. Yana vachroq. Tutamlari ham, molni ham yo'q kelgan ekan. Ammo qog'oz yelin zoqdagi yumshoq tutamlari ham. O'ta ham anaqasi yo'q. Tepadi, usadi anaqasi yo'q zoqdagi. Ammo 1.5 chini yog'i bor zoqdagi. Bolasiga bugun 9 kunlik bo'ldi zoqdagi. Narigininkiga bolasi xunajinlikka 10 kun bo'ldi zoqdagi. Bir kun ag'ib-ag'ida. Bir kun keyin tuqqan ekan-da. Bir kun keyin tuqqan. Enjizisi mana bo'lsa mana. Enjizisi qorasi. Qorasi mana. Enjizisi shu bo'lsa, buniki xudo xolasa bozor kuni tuqqan. U bozor kuni tug'di, abetdangi zoqdagi 15 litr sutga beraveramiz zoqdagi. Ishig'i bor ekan-u, lekin ishig'i. Ishig'i bor, lekin kechki bo'g'ozligida kelgan, 2 oyligida kelgan. 12 litrgacha sut bergan zoqdagi. Demoqchi bo'lganim, ishig'i ham chiroyli ishig'i bor ekan. Nimaga desiz, 4 ta tutagi bo'lsa, ishig'i bilan 6 ta tutagi aylanib qolibdi gap bo'ladi. Hamma tutagidan chiqadi zoqdagi. Demoqchi bo'lganim, 4 burchak.
Alega to'lasidan xuddi tekis chiqadigandek bunaqa tutak to'g'risi ko'rmagan edim. E'tibor bersalaring to'ttasi tekis turibdi. Xuddi to'tta tutagidan rosman sog'ladigandek ko'rinib turdi jonivor. Lekin bu oltita tutagidan. Oltita tutagidan o'zi aslida buniki oltita emas ekan, 7 ta ekan. 7 ta zoqdagi 7 ta o'dan ham chiqadi. Baraka tutay deydi-yu uni. Zoqdagi baraka tutay deydi-yu uni. Ishlari qaytib rosman sutga kirgandan keyin mollar xudo xolasa aytgan sutdan ko'p bersin. Xursand bo'lib sog'ib ichinglar, baraka topinglar, mollar chiroyliq. Sog'lishlarini navbatdan shvedga. Ana zoqda aka mana. O'sha hozirgi paqirga sog'ishni boshladik. Hozirgi paqirga sog'yapmiz zoqda aka, hali. Mo'sh bosh qaytarib turibdi. Mana mo'sh oshirib boraman zoqda aka, qarang. Anaqasini ko'ring. Teshiklar, uch napollarimda kelib, yaqin olingdan qarang. Mana. Napollar yaxshi, ha? Napollari zo'r zoqda aka. Mana. Ularni ko'rib ko'rsak. Ko'rilasan chiqishlari xudo xolasa. Shunga qarang mana, chul uzi. Qorilar. Qirqilligi, to'g'riligi, ravonligi yaxshi. Uzoqdan ko'rinishini ko'rsang, uzoqdan ko'rinishi ham xolasi yaxshi. Yaxshi qaytarib turibsiz jonivor. Soliq. Qanaqa chiqyapsizlar? Xudo xolasa bular haligi tuqqandan keyin tashlarni qaytguncha qarab turilmasa ham labiyat turibdi-da. Bular bugun agar 9 kunlik bo'lgan bo'lsa, bo'lsa ega zoqda aka. Hali molning ishiqlari qaytib borgan yo'q, lekin og'izidan chiqdi zoqda aka. Lekin yem berilyapti, yemlar. Yem berilyapti zoqda aka. Masalan, hozir menda real berayotgan sut 15 litr sut beryapti zoqda aka. Men buni 13 litrga berdim, 2 litr kamaytib. Hali odamni boquvda rejimiga tushirib olsa zoqda aka. Qarang mana, tushishlarini qarang mana. Eti pasaymasdan yemlarda shatlan dadil berib turibdi. Agarda yem berilmaganda ishlar boqacha qaytib bo'lgan bo'lardi. Qaytib bo'lar zoqda aka. Endi men yaxshi boqamanda. Hali yaxshi boqaman, o'sha uchun agar mana shu yerda nima qilsa 35 kundan keyin molni xolasi urib, xolasi novosi qo'yib yuboradi. Hozirgina uzib turamiz, mana bu sigirimizni ham sog'lishlari, yuvoshligini ko'rsatdingiz, joyida ko'rkam. Kash qaytarib turibdi bu, sog'yaptimi, yo'qmi, ishi ham bo'lmaydi. Bu ham ag'dan ham, ba'dan ham sog'diraveradi, hozir ko'rdingizmi? Ya xuddi o'shunaqa. Shvedni xolasa sog'ib oldik. Bu shved mana ko'rdinglar, ozgina naridan ko'ra ko'proq berdi. Ha, sut ko'p buni zoqda aka. Ko'proq berdi. Jonivor osha boshida kavush qaytarishni boshlagan bo'lsa, hozir ham xolasa mana bir xilda kavush qaytarib turibdi jonivor. Shini ham qarang, ko'rsatib beryapti o'zi. Ochishi ham kerak yo'q buni. Telefonda ko'rsatmasang ham bo'lardi. O'zi ochib beryapti ichini. Aloqa chiqyapsizlar, sut hali ko'p shekilligi va suti ko'p zoqda aka. Buni to'ldirdi lekin taqildi. Bu to'g'ri gap, zoqdagi bu sut ko'p. Aytdim 15 litr sut bor, 13 taga beraylik, rahmat aytsin. Sut ko'pidan deganlarga eng qo'shib yuboryapti, qarang zoqdagi. Aloqa chiqyapsizlar. Bu naporini ham qarang, naporini ham. Lekin zo'r ekan bu. Bular endi toshib ketib qolmasin. Bu qarang, mana hali bor mana zoqdagi, bu qarang mana. Bolasiga ko'plik qilmaydimi ish qilib? Bolasiga yana qo'yizyapti, bu qarang mana. Sog'siz yana yiyapti, bu qarang mana. Bo'ldi endi toshidi. Bu qarang mana. Aloqa chiqyapsizlar, arzon qilib beriladi. Ikkinchi sigirimiz shved bolasini ovozi sog'ib berdik. Sog'lishlari buniki ham suti zo'r ekan. Qasing, buniki ta ko'raylik. Bo'ldi bu. Mana shunga alohida ko'rinsin. Mana zoqda ekan, qarang mana. Mana. Suti yaxshi ekan lekin. U sarig'ligini qarang suti. Pastdagi lekin 10 talik paqiri. 10 talik paqiri zoqda. Pastdagi paqiri 10 talikka o'xshaydi. 10 talik paqiri zoqda ekan mana. Mana. To'lsa 10 talik bo'ladi. To'lsa 10 talik mana. Chizig'idan beri zoqda ekan mana. Yaxshi berib qo'ydi suti. Ertaman, mana sog'inadi zoqda ekan. Zo'r berdi sutda. Aloqa chiqyapsizlar, ikkinchi sigir. Buni qarang zoqdagi, bitta ko'ring mana. Bo'shadimi mana? Aytdim-ku, qog'oz yelindi, buniki ham, buniki ham. Aloqa chiqyapsizlar, ikkinchi sigirimiz ma'lumot oldi, xolasa yetarli bo'ldi. Navbat endi mana u qora o'yga. Qora shahzodaga. Qora shahzodaga. Jonivor, joning sog' bo'lsin, kesmas, mashalloh. Xolasa mana idishni boshladik. Yo'q, yo'q, uni ko'rsatmasa o'zlariga tashlayverasiz-da. Xo'sh, buni tuqqangacha videosi bor, misol uchun. Buni zoqdagi tuqqanigacha videosi bor zoqda aka. Ha, eshlari halol pok tushgan zoqda aka. U tushganini ham videosi bor. Videosi bor, tug'ilgan naqasigacha videosi. Ana shvetniki ham bor, tug'ilgan videosi, novos bolalik, nariginiki ham bor. Eshlari hamma yo'q halol pok tushgan zoqda aka. Tushganigacha, tushganigacha hamma jarayonini videosigacha, mobodaligi,
o'ylanganlarga tashlab berish sharoiti ham bor ekan. Sharoit bor zo'xtaga. So'rasa shunday tashlab berib, kuni chislosigacha bor zo'xtaga, uni nimasi? Eshlar, haligi chislosini o'zgartirib qo'y, nimasigacha bor zo'xtaga. Xolasa shu tomonlariga ham sozi ko'pchilikka ma'qul keladigan qilib video olib bo'lgan ekan, to'g'risi yaxshi ekan. Shu tomonlari ham ko'pchilikka ma'qul keladi. Xolasa ko'prikni mana ham tug'dirilganini, ham zo'xtaga bu degan qizga tushgani. Ali masalan, mashid ishi 18 litr deyishim kerak edi o'zi. Men 15 ta deyiz zo'xtaga, 15 ta. 18 ta soqsa maza qilsin zo'xtaga. Ammo ikkinchini yo'q zo'xtaga. Endi birinchini ham biz ikkinchini. Mana zo'xtaga hali sizga aytdim mana, mana, mana ko'rdingizmi? Ha, tushadi. Mana, tushadi. Mana, mana. Bu qarang, orqalaridan ham tushadi zo'xtaga. Mana orqalaridan ham tushadi. Demak, teshigi bor ekan. Teshigi hammasi mana, mana shu yerda. Ular sog'ilmaydi, lekin tushadi hammasi. Baraka tutaydi endi buni. Baraka tutaydi deyishadi buni, ana shunaqa tutaydi zo'xtaga buniki. Xohlasa yaxshi baqaman degan ham qulish bo'lsa, 15 ta oshiroq sog'ib, xohlasa xursand bo'lib sog'ib ichadigan chiroqli sigir. Endi bu sigirni yaxshi baqadan ham qo'lishmasa ham yaxshi baqsa kerak. Nimaki bu jonivorga yaxshi bersa arziydigan jonivor ekanda. Zo'xtaga bu haligi teshiklarni ko'rasiz hozir zo'xtaga. Bu mana bu kindiklari bor, xaflari qaytib, bu bezlari qaysi ko'rasiz bu molni sut berishini. Ona bu teshigini qarang mana zo'xtaga mana. Qarang mana. Mana. Mana shuni. Lekin mol qo'yib qolganmas ekan. Yo'q, umuman anaqasi yo'q zo'xtaga. Hozir zo'xtaga qo'yganingizda qo'yib ketish kerak. Yo'q, zo'xtaga hozir o'g'lim bog'chaga ketib qoldi. 3 yashar o'g'lim. Ash ko'rgan sog'i berardi. Ash sog'adi buni. Kevol, dadalashni bitta sog'aydi. Tashkana. Ay, yumshamni qarang mana, to'ri o'yam qarang mana. Umuman nimasi yo'q, nuqsoni yo'q zo'xtaga. Shuni qarang mana, napollari zo'r. Napollari zo'r ekan, to'rilasa. Taqirda taraqlatsangiz ham qo'rqmaydi. Dumililiklatib qo'ysam aytaveradi zo'xtaga. Mol yaxshi bo'lar ekan, janoba. Ko'rinishlari yaxshi, sifatlik. Sifatiga zo'r zo'xtaga. 15 litr suti bor, ikkisini yog'i bor zo'xtaga. Qora bo'lsa ham ancha muncha shvetdan chiroyli ekan. Ha, zo'r zo'xtaga. Bahman yo'q shvetda janoba. Qarang mana, bu ham shunaqa zo'xtaga, o'nchalik demaydi. Uylaringizga ko'rsatmasdan beshikas tanlagan sigirlaringiz yetib borsin. Sigir olaman deganlarga tavsiya qilaverasizlar, arziydigan sigirlar ekan, doim bo'lar ekan. Bir oymi, bir yildan keyin ko'ra tugaydi. Ularni doim zo'xtaga telefon qilaverasizlar, arzon qilib beringlar. Telegram, WhatsApp yozsanglar ham javob beriladi. Zo'xtaga bo'g'ozlari ham bor. Hali puli yengilroq bo'lsa, yengilroq bo'g'ozlari ham bor zo'xtaga. Bo'g'ozlar ham sotilaveradi. Sotilaveradi zo'xtaga. Tug'dirib beringiz, tug'dirib ham beraveramiz zo'xtaga. Tanlagan sigirlaringiz kelishib qolsa, tug'dirib berishadi. Tug'dirib ham beraveramiz. Sotilaveradi. Egizchimizni ham tug'dirib beraveramiz, kelishib qolsangiz. Hozir uzib turamiz, sog'ilik degan ko'rsatuvlar. Xohlasa mana uchinchi sigirimizni ham sog' bo'ldik. Buni ham birinchi sigirdaqa sut berdi, ishig'i bo'lib. Erta bilan sog'ib oldik ham ozgina dedim. Erta bilan zo'xtagalik qiynab yubormaylik deb ayam sog'mi oldi, sog'dik. Endi xamirga kerak edi, sog'dik, sog'ib berdim zo'xtaga. Ammo mana jonivor ishig'lari qaytsa, qarang mana, sog'ilmagan deb o'tiribdimiz zo'xtaga. Ishig'lari qaytsa yana ko'rasiz molni. Hozir ham chizig'idan berdi. Mana chizig'idan. Zo'xtaga mana shu hozir 9 tada endi. 9 ta. Mana uniki ham xuddi o'shunaqa. 9 10 taga yetib yetmaydi zo'xtaga. Ha, bu 8 tani atrofida desa ham. Ha, 8 tani atrofida. Ha, mana uniki endi 7 tada endi mana zo'xtaga. Bu sirli paqirda turib. Mo mana u shvetniki zo'xtaga. Ha. Shvetda ustida eng ko'p yetdi mana shu shvetniki bo'lsa, o'rtada sigirdiki, mana qora sigirdiki, bu birinchidagi. Ha, chekkada endi zo'xtaga mana. Xo'p, xulosa ma'lumotlari yetarli bo'ldi. Kamko'sini telefon qilib so'rayapsizlar, sut ko'pidan, sifati yaxshisidan, chiroqlidan. Ha, zo'xtaga endi mana oling. Deganlarga 3 ta terilgan sigirlar, to'g'risi. Sigirlarni xillarini olaman, shu chiroqligini olaman deganlarga nasib qilsin. Uylaringizga beshikas yetib borsin. Keyin olaman deganlarga ham bor, iloji bor, tug'dirib berish bilan ham kelishilaveradi. Zo'xtaga tug'dirib ham beraveramiz. Egizachiga gumoni boridan deganlarga onasi mol dog'lasa gumoni. Hozir ko'rsatamiz ashni. Aloqa chiqarasiz, arzon qilib beriladi. Uylaringizga tanlagan sigirlaringiz beshikas yetib borsin. Zo'xtaga endi oling mana. Endi mana yorug' tushdi mana. Turishlari, ko'rinishlari mana aniq ko'rinyapti shekilli. Kanalimizda mehmon bo'lib ko'rayotganlar bo'lsa, obuna bo'lib qo'ysangiz, sizlarga chiqarib borayotgan videolarimiz, dehqonlardan, savdogarlardan chiqarib borayotgan videolarimiz birinchilardan bo'lib boradi. Ulgurib qolasizlar, shunaqa chiroqlari sizlarga didlaringizga tushadiganlari chiqib qolsa, xolasizlar, birinchi bo'lib telefon qilib ulgurib qolasizlar. Zo'xtaga mana bo'g'ozi ham mana zo'xtaga, qarang. Mana. Mana bo'g'ozi ham qarang mana, uji boshlagan. Shu 25 kun taxmin qilinyapti. 25 kun baqilyapti. Yaxshi baqilyapti. Keyin zo'r baqilyapti zo'xtaga. Hozir bu baqilmagan etablangi holati. Etablangi holati, baqilmagan holati. Endi beradi. Endi beradi zo'xtaga. Shuncha qonini ko'tarsa qonini qarang. Ammo zo'xtaga doktor kelyapti, haligi mollarga bir cho'lqigan kelganim, qarang mana, matdan kelindi o'zi. Qonimda tegizib ko'ringmi mana.
Battana tiyaman uzoqda. Aslida bir tomon tiyadi. Bir tomon tiyadi. Battana tiyadi mana uzoqdagi mana. Mash qani men. Mash mana qani qatta. Yimug'aning uzoqdagi mana. Mag'a yotinda endi mana. Qatta ham bor bir narsa. Endi bu boqilmagan holatda mana uzoqdagi mana. Mana. Tay matni ko'ringda mana. Mana matni ham bola mana qani uzoqdagi. Soskalarini ko'ring uzoqdagi mana. Tutamlarda mana ashi bola uzoqdagi. Qattiroqdagi. Lekin ozgina nimaga ham qorin yomon eshilib ketyapti. Tutamlarini ham ko'ringda. Xohlasa egizay bo'lsin. Ha, sizga ham foyda, olganga ham misol uchun tushdi. Tug'dirib beringiz, tug'dirib ham beraveramiz Zohid aka. Lekin hozir hozir kelishilsa, bu kallalarni ham oling Zohid aka, o'g'ling. Kelishilsa, shu bitta bolasi bilan kelishiladi-da, xohlasa, to'g'rimi? Ha, bitta bolasidan kelishiladi. Bitta bo'lsa bonus bo'ladi-da. Bonus bo'ladi, Zohid aka. Buni Alloh biladi, biz hozir taxmin qilyapmiz, doktor ham taxmin qildi. Ammo mana shu turishda o'zim tug'dirib olamiz, beraveramiz Zohid aka. Qarang, tutamlarini ham qarang, yumsha, uzun bo'ladi. Asha hozir sodiqi mana bu o'rtada shved bilan nari chekkadagini sherigi emas Zohid aka. Ha. Bu sherigi kelganmi? Bu ham shved Qirg'izistonda sheriladi. Qirg'iziston shved Zohid aka. Olasi bor, ozgina chachishgan shvedlardan qora emas. Shu Zohid aka unaqa bossi yo 8 dona lapati katta Zohid aka mana qarang mana shalvarni qarang mana. Aloqaga chiqasizlar arzon qilib beriladi. Menimcha ma'lumotlar yetarli bo'ldi. Kam ko'sini telefon qilib so'rasizlar. Oxirida nomerni aytaylik. Nomer Zohid aka 97-lik. 627. 627. 44 41 Zohid aka. 44 41. Birinchi nomer bu. Birinchi nomer 91-lik Zohid aka mana. 91-lik. 91-lik. 128. 128. 75-75 Zohid aka. 75-75. Ikkala nomerlarga telefon qilsanglar, Telegram, WhatsApplari bor Zohid aka. Do'stlarimdan javob beradi, bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga, tushunganlarga kattakon rahmat deb qolamiz. Hammalarning chavolangiga Alloh baraka bersin. Tanlagan sizlarning uylaringizga 5 shikast yetib borsin. Hammasini olaman deganga O'zbekiston bo'ylab ham donaga ham O'zbekiston bo'ylab ham to'laveradi. Donaga vodiy bo'ylab ichida. Ammo vodiy bo'ylab dastlabkasi ichida Zohid aka. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat. Rahmat sizga, farda. Sog' bo'ling.